kattakori noto g'ulom sidiqjo, kichkinasi noto g'ulom rasuljo, undan kichik noto gulmamadjo. Ertamda keltirib uch uyni ham uzatdilar. Ko'ray dedim, qo'ymadilar. Jigarim kabob. Sabrim xudoga, jabrim jabr qilganlarga. Ikki musulmon bilan jo'r kelmaydi. Intifoq bo'lmaydilar. Qiyomat sag'ir kabir yesir yeberdi boshiga. Hukumat uchaga qaror. Amirka ovoqqa qaror. Jabr ko'ri kasallagan g'arib g'urab olagan. Bu farzandlariz to'y qilgan edimi? Buradan farzand qolmadi. Shukr alhamdulillah, hem g'ulom Sidiqjondan 4 ta. G'ulom Rasuljondan 4 ta, Gulmamajondan 2 ta. Endi so'ramaymi masalan meni otam qani deb uxlamaymi? So'raydilar, otamiz qani kelaylar, ko'chaga borib askarlarni betiga qaramasdan va askarlarni ag'ani ishlaydi. Askarlarni betiga qarab chirillab keladilar. Bular yodamlar. Otam qani deb otam tayyoraga ketibdi, otam bozor ketib tam olib keladi va so'raydilar otam. Hushyor emas otalarni bilolar uchun xubi xarobni bilmaydi. Endi bularni oyandasi qanday bo'ladi? Bilmayman oyandasini. Fok biladi, hukumat biladi. Mardimni bunda askar qildi, ikki yoqqa pul berdi Amtolibga. Ham baqi arbay qilib mundoq qirdi netta oyandasini. Xudojon endi bu egillarniki shahid qildi. Mundoq qarama qil sag'irdor jabr qildi oyandasini o'qi baqini. Xudo endi hukumatdan boqsoz qilsin. Hukumatdan olayotgan maoshni nimaga masraf qiladilar? Ana shu bir qallarga masraf qiladi, ishtimiga masraf qiladi. Hukumatimiz ham tuzuk maosh bermaydi g'o'za. 3 oyga bir maosh beradi, 6 oyga bir beradi, 4 oyga bir beradi. Bular jabrdagi jondor, sag'irdor, kabirdor edilar. Yesir onalari bor edi, sag'ir ukalari bor edi, o'z farzandlari bor edi. Yetishmaydi. Alini kurosga beringlar, pishqilga beringlar, unga beringlar, suvga beringlar. Bu maymanangiz pul bilan o'ynaka bepul rozizatnaka dashti emas, bu dashkani bir tasini pulga olasiz, boshqasiga bepul keladi. Bu maymana qizil qiyomat aka. Filiz bo'lmasa rozizatnak o'likasi rozizat. Endi otalardan keyin birani kim boqadi? Otalardan keyin boqadigan o'zi. Asqa yo'qdi. Hech pish qo'limdan kelmaydi. O'zim darman, illati. Uch oydan beri yotib dedim, masalarimda pul yo'q, endi doktor kelsin. Bularni yaxshi xabarini ko'rib, xush bo'lib, sog'alib o'tirib. Mana bu hukumatga farzandlaringiz ishlaydi, ularga xizmat qiladi. Bular nima qilsin endi sizga? Ular endi meni sag'irlarimga soyabon bo'lsin, esirimga yerbon bo'lsinlar, bularni farishta qilsinlar, bularni bog'sinlar, ko'mak qilsinlar. Har vaqtdan ko'mak qilarlar ko'zimni ustiga. Shaliga o'ltiray olaman, shaliga ham olib ko'shkin deb o'ltirdi. Biz endi qayerga ketamiz? Tuzi avliyo, tuzi joy yo'q. O'ti boshigaz bo'lmasa sig'mekasiz. Ansiyani oldik ham degan oldik. O'zlar o'zim shu shayllarnikidan bejoyliyim o'tib o'ltiribdi. Kimga aytdi?